O'zbekiston farzandi, go'zal vodiy naqshisan. Gullar shahri Namanganning dilbandisan, faxrisan. Oq yo'l senga Jaloliddin, shirin bo'lsin ovozing, torni chertgan chog'laringda sho'x jaranglasin sozing. Jaloliddin Usmonov kuylaydi, marhamat. Xalqimizda akalarning singil oldidagi mas'uliyati ulug'. Aytishlaricha, bug'doyzor oralab o'tishga hech kimga ruxsat berilmas ekan. Hatto onasini axtarib ketayotgan kichik bolaga ham, bolasini yo'qlab ketayotgan onaga ham. Sababi, bug'doy rizq nasiba, aziz ne'mat bo'lmuş nonning asosi. Shunday bo'lishiga qaramay, bug'doyzorni oralab o'tish uchun faqat bir kishiga, ya'ni singlisini yo'qlab borayotgan akaga ruxsat berishar ekan. Gar shunday ekan, aka degan maqomga sazovor yigitlar olislarda turib, jimgina sog'inadigan singillaringizdan tez-tez xabar olishni yodingizdan chiqarmang. Sizga faqat ezguliklarni sog'inib, tonggi duolarida albatta sizning nomingizni tilga oluvchi bu ma'sumalar siz uchun doimo eng aziz insonlar safida. Bosib o'tsa bo'lar singil uchun. Jonni fido qilsa bo'lar singil uchun. Donni bosib o'tsa bo'lar singil uchun. Jonni fido qilsa bo'lar singil uchun. Ota uyda ulg'ayish bor, qolish yo'qdir. Singlingizni yo'qlab boring ko'ngil uchun. Ota uyda ulg'ayish bor, qolish yo'qdir. Singlingizni yo'qlab turing ko'ngil uchun. Singillarni yo'qlab turing ko'ngil uchun. Yumshoq ko'ngil tanani bilmaydigan, boshingizga kulfat kelsa kulmaydigan. Yumshoq ko'ngil tana nima bilmaydigan, boshingizga kulfat kelsa kulmaydigan. Bu dunyodan o'tar bo'lsak yig'laydigan. Singlingizni yo'qlab turing ko'ngil uchun. Singillarni yo'qlab turing ko'ngil uchun. Bu dunyodan o'tar bo'lsak yig'laydigan. Singlingizni yo'qlab boring ko'ngil uchun. Singillarni yo'qlab turing ko'ngil uchun. Yangi uyda yıldız otib bo'lmaguncha, borgan joyda toshday qotib o'rnaguncha. Farzandlar yerda yurib o'ynaguncha. Singillarni yo'qlab turing ko'ngil uchun.
bilsangiz ham ota uyga yilda bir bor kelsangiz ham singillarni yo'qlab turing ko'ngil uchun singillarni yo'qlab turing ko'ngil uchun donni bosib o'tsa bo'lar singil uchun jonni fido qilsa bo'lar singil uchun ota uyga vaqtinchalik mehmon ular singlingizni yo'qlab boring ko'ngil uchun ey singillarni yo'qlab turing ko'ngil uchun ota uyga vaqtinchalik mehmon ular singlingizni yo'qlab boring ko'ngil uchun singillarni yo'qlab turing ko'ngil uchun singlingizni yo'qlab boring ko'ngil uchun singillarni yo'qlab turing ko'ngil uchun rahmat, rahmat. Rahmat. Doniyorbek shogirdimiz.